Rossiya Federatsiyasi Uzoq Sharq federal okrugi Amur viloyati Svobodniy shahridagi Amur gazni qayta ishlash majmuasi qurilish obyektida bugun kunda 3000 dan ortiq O'zbekiston fuqarolari vaqtincha mehnat qiladi. Ular ham vatanimizning buguni va ertangi kuniga befarq emas. Hamyurtlarimiz O'zbekiston prezidenti saylovida muddatidan oldin ovoz berish jarayonlarida o'z huquqlaridan foydalanmoqda. Jarayonda ochiqlik, oshkoralik, shaffof va yashirin ovoz berish prinsiplariga amal qilinmoqda. Bu yerda 3000 dan ortiq fuqarolarimiz mehnat qilishadi. Bitta Esta Construction korxonasining o'zida 2800 nafar fuqarolarimiz mehnat qilishadi. Undan tashqari yana 3ta korxonada 100ta, 200ta va undan ziyod fuqarolar mehnat qilishadi. O'sha fuqarolarimiz o'z konstitutsion huquqlaridan foydalanishlari uchun mana O'zbekistondan guruh kelgan va bu yerda tashkil qilganmiz. Fuqarolar xursandchilik bilan ovoz berishmoqda. Bu yerda tashkil qilinmagan deydi. Vladivostokdagi bosh konsulxonaga borishlariga to'g'ri kelardi. Bu yerdan 1.5 ming kilometr uzoqlikda bo'lganligi uchun bu ozgina muammo tug'dirardi. Lekin mana bu tashkil qilingan ko'chma saylov uchastkamiz hozir fuqarolar uchun juda qulaylik yaratmoqda. Undan tashqari Amur viloyatini 22 ta korxonasida yana xuddi shunday muddatdan oldin ovoz berish uchastkalari tashkil qilinadi, ko'chma saylov uchastkalari. Rossiya federatsiyasini eng chekka hududlardan ishlayapmiz. Bizga shunaqa sharoitlar qildiki, mana biz kelib, qiynalmasdan ovoz berish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bu fursatdan foydalanib, hammaga, butun O'zbekiston davlatimizga rahmatimizni aytamiz. Xorijda vaqtincha ishlayotgan fuqarolarga davlatning munosabati juda ham o'zgardi. Men O'zbekistonda 5ta saylovlarda qatnashganman. 6-chi saylovga kelganda qatnasha olmayman degan o'y bo'lgan edi. Chunki men Rossiya Federatsiyasiga ishlagan kelganman. Ko'chma qutu bizga yetib keldi. Biz yurtimiz kelajagi uchun ovoz berdik. Men bundan juda ham xursandman. Bu kabi jarayonlar shuningdek Vladivostok shahri, Primorsk, Xabarovsk va Kamchatka o'lkalari hamda Amur viloyatining boshqa hududlarida ham tashkil qilinmoqda. Asadbek Bobojonov, Marhalal Mirjalolov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Rossiya Federatsiyasining Uzoq Sharq federal okrugidan tayyorlandi.